Barchalarga salom do'stlar, sizlar bilan men Redruk. Do'stlar, sizlarga men ko'rganlaringdek mod video chiqargandim bolalar. O'sha mod videoni modlarni qayerdan olish kerakligini aytgandim. Faqat 200 ta obunachidan keyin degandim. Mayli bolalar, sizlarga bu modlarni qayerdan olishni o'rgataman. Faqat sizlar kanalga obuna va like bosinglar. Sizlarga ishonaman bolalar. Biz hali 1000 tadan ham oshib ketamiz. Qani bo'lmasa sizlarga modlarni qayerda olishni ko'rsataman. Xo'sh, bolalar, birinchi Telegramga kiramiz va Redruk qo'shib UZB deb yozamiz bolalar. Deb yozamiz. Mana bolalar, mana birinchidagiga chiq. Bu mening yangi kanalim bolalar. Mana videoda ishlatgan hamma modlarim mana shu Telegram kanalda. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Mana bu yerda qo'shilish tugmasi bo'ladi. Shuni bossalaring obuna bo'linadi bolalar. Mana shu yerda hamma modlar, har kuni yangi modlar tashlab qo'yaman bolalar. Mana shunga o'tib modlarni bemalol yuklab olishlaring mumkin. Va mana bu yerda modning tepasidan narsa qo'yganman. O'sha yerga o'tib modlar ham topishlaring bemalol bo'ladi. Mana hammasida qo'yganman bolalar. Men bu kanalda juda mashina modi, har xil jitillar, NPK modlar hammasini tashlab qo'yaman. Hozircha esa sizlar kanalga obuna bo'linglar. Barchaga xayr.